Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Uch g'ildirakli velilarimizni tayyorlab qo'yganmiz. Uch g'ildirakli velilarimiz yoshi katta insonlarimiz uchun harakat qilgan juda ham qulay bo'ladi. Veligimiz ikki g'ildirakli veli minolmaydigan insonlar uchun ham birdekkina qulay. Yengilliklariga keladigan bo'lsak, o'ta yengil. Velilarimiz juda ham qulay. Bortlari 85 ga, ya'ni 70 qilib yasab qo'yilgan ichini o'zi. Velilarimiz ikki xil razmerda, 20 li orqasi bo'ladi, 24 oldi. Bu sariq disklilarimiz uchala baloni ham 26 li bo'ladi. Birdaniga 100 kilodan 150 kilogacha yukni bemalol ko'tarib haydab ketsangiz bo'ladi. Yana ham yengilroq yurasiz, yengil yuraveradi. Shunaqa velilar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91lik 120 30 96 bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar.